Assalomu alaykum. Web dasturlash onlayn ta'lim platformasiga xush kelibsiz. Sizlar bilan mana bu maketni yig'ishni boshlab qo'ydik va adashmasam, hop, mana shu yerda tugat, mana shu yerda to'xtagan edik ekan. Brauzerni ochib ko'raman. Mana shu yerda to'xtagan edik ekan. Demak, davom ettiramiz. Ya'ni bu yerda hop container block icon main qilib ochib olgan ekanman va stil qismi qolgan ekan. style.css qismi. Demak, nima qilaman endi? Birinchi albatta display flex berib yuboraman. Mana bularni buni yoniga olib chiqib olishim uchun. Bu yerda birinchi kelyapti main. Maindan keyin alohida blok ochilgan. Mana bu konteynerga bermayman, sababi konteynerga o'sha berib bo'lganman. Xo'p, main ochaman. Main ichida kelyapti blok. Va ana shu blokka display flex beraman. Ctrl+S. Va mana bunday yoniga chiqadi. Endi orasini ochish uchun justify content space between. Justify content space between. Ctrl+S. Va mana orasi ochildi. Ko'rib turganlarda. Endi meni keyingi qiladigan narsam bu ana shu blokni o'zini to'g'irlab olaman. Ya'ni qanday? Blokka e'tibor bergan bo'lsanglar, alohida bo'lib turibdi. Hammasi ketma-ketlikda. Shu sababdan men ham xuddi shunday qilib ko'rsatib tushuntiray. Mana bu yerda alohida oq rangi boshqacharoq, alohida ajralib turibdi. Mana bularni ham to'g'irlab olaman shunaqa. Buning uchun index.html ga o'taman. Block icon mana bu block icon yordamida shuni to'g'rilab olaman. Ctrl+C qilib ko'chirib oldim. Hop, main ichida kelyapti block icon. Ctrl+S va figurni skopga ochaman. Birinchi buni width'ini o'lchab olaman. Lineykada. %55 piksel desak bo'ladi mana. 255 piksel bo'lsa bo'ladi. Width 255 piksel. Va bu yerda ko'rgan bo'lsanglar, mana bu narsalari, mana bu motion analitika, mana bu podborni degan ichidagilari alohida bo'lib turibdi bular ham. Bularni ham yoniga qo'yib olishim kerak. Shu sababdan bunga nima beraman? Birinchi navbatda display flex beraman. Ctrl+S. Bunga ham, chunki ichidagilari flex bo'lib yoniga o'tib olsin. Va mana bunday yoniga o'tib oldi. Lekin bizda ko'rgan bo'lsanglar, bu tepada va pastda kelyapti, o'rtadagi rasmda. Shu sababdan display flex berganimdan keyin alignment beraman birinchi. Alignment center. Va pastga tushdi. Endi mana shunda o'zgarish uchun flex direction berib o'raman. Flex direction. Ya'ni ko'p row bor, bir qator bo'lib turish bor, unset initial bor. Men kolumni ishlatsam, mana bu rasmda bittasi tepa, bittasi pastga tushib qoladi. Va mana birinchi kelayotgan tepaga o'tdi, keyingisi rasmdan keyingisiga o'tib oldi. Aynan flex direction kolumni berib o'rganimi yordamida. Endi meni qiladigan ishim mana bu box shadow berilgan ekan. Petka yordamida shuni rangini olsam. Hop, bu yerda rangi oq bo'lyapti. Shadowda o'zini yoshga harakat qilamiz. Ctrl
Ctrl C qildim. Va bu yerda box shadow kelyapti. Aynan bunda oldin yanaqada ham box shadow beradi. Shunga o'xshab 0 tepasi ham va blur bo'lyapti. Faqat 20 piksel bo'lyapti. Va mana bu urib turib sal rangini o'zgartirib qo'yaman. Va mana ko'rib turgan bo'lsanglar, nisbatan o'zgardi. Yana ham bilantirish uchun boshqacharoq qilishga harakat qilamiz. Mana Ctrl plus S. Va e'tibor bergan bo'lsanglar, ranglar o'zgardi. Endi keyingi qiladigani bu padding beraman. Padding ya'ni ichidagilarni o'lchab olaman paddinglarni. Albatta lineyka kerak bo'ladi. Tepadan bo'lsin. Hop, 47 piksel. 10 tarafdan bo'lsin где-то 30 piksel. Pastdan bo'lsin 25. Chapdan bo'lsin bundan ham chapdan ham 30 qilib olganimiz yaxshi. Bunday bo'lsa, demak, padding berib olaman. Padding tepadan bo'lsin 50 piksel, o'ng tarafdan 30 piksel bo'ldi. Pastdan bo'ldi 25 piksel, chap tarafdan 30 piksel. Ctrl plus S. Va mana bunday bo'lib qoldi. Endi mana bularni orasidan ham ochsam bo'lar ekan. Endi mana bu bilan orqa fon bir xil bo'lib qolganiga men mana bunga rang bermadim bodyga. Shu sababdan bodyga men pipetka yordamida rang berib yuborsam ham bo'ladi. Mana o'zgardi endi. Body'ni rangi oq ekan, berib o'tirmayman. Keyingi qiladiganim bu aytib bergan bo'lsanglar, padding berib olgandan keyin mana bular ham o'zgarib ketdi. Shu sababdan padding bergan paddingning mana bu box ichidan chiqib ketib qoldi-da. Mana bu bokslar ham bir-biriga sal padding berib olgan hisobiga o'zgarib qoldi. Shu sababdan paddingda box ichidan chiqib ketmasligi uchun box sizing beraman. Box sizing border box berib o'raman. Ctrl plus S. Va mana endi joyiga qaytdi. Hop, Alligator Center berdim, hammasini berdim. Keyingi blokka o'taman. Keyingi qiladigan ishim bu mana bu paragrafda to'g'rilab olish. Ya'ni mana shu yozuvlarni to'g'rilaymiz endi keyingisida. Birinchi qiladigan ishim albatta bo'ladi, buni rangini o'zgartiramiz. Rangini boshqacha qilamiz. Hop, birinchi yozib olishim kerak. Main kelyapti. Ichida blok icon kelyapti, blok icon ishlab kelyapti. Hop, keyingi qiladiganim bu font size bilan rangini aniqlab olishim kerak.
Hop, bu yerda font size 18 piksel bo'lyapti, rangi mana bu bo'lyapti. Negadir tanlanmayapti rangi. Zax pixel. Hop, mayli, rangni mana bundan olib qo'ysak ham bo'laveradi. Yoki masalan pipetga yordamida ham aniqlab olaveramiz. Asosiysi 18 piksel bo'ldi. Shu esda qolsa yetadi. Ctrl C. Bu yerda font size beraman. 18 piksel. Color beraman. Color color berib boraman. Mana buni o'zgardi va sal bold aralashgan font familyga. Font family deyman. Galeta 700. Hop, bo'ldi bunisi. Endi keyingi qiladiganim bu paddingda men boshqa narsa yordamida berib yuborsam ham bo'ladi adashib. Hop, bu yerda padding bottom beramiz. Lineyka yordamida. Galeta bo'lsin. Yoki masalan bunday qilamiz, qaranglar. Hozir mana buni chiqarishning ikki xil yo'li bor-da. Birinchisi p dan keyin div berib yuborib turib alohida box qilib, boxni o'ziga yasash, ikkinchisi after deb berish. Hozir ikkalasini ham tushuntirib o'taman sizlarga. Mana misol uchun bizga p dan keyin kelyapti, to'g'rimi? Xo'sh, shu p ga div berib yuboraman. Div hozir Ctrl Z. Divni bir yo'l nomlab olaylik. Box deb div berib yuboraman. Bo'ldi. Buni orasida hech narsa kelmaydi. Shunday qoladi xolos bu. Stil yordamida hozir shuni to'g'rilab tushuntirib beraman sizlarga. Ya'ni bu yerda kelyapti main. Main ichida block icon. Block iconning ichida box kelyapti. To'g'rimi? Hozirga berganim. Bu ichiga hech narsa yozilmay shunchaki. Boxda width bo'lsin 100%. Sababi blockda ichini polni egallab turibdi. Keyin height bo'ladi. Ya'ni height kengligi bu yerda ko'rgan bo'lsangiz ingichka 1 piksel bersam ham yetadi heightga. Heightga 1 piksel beraman. Background'ini aniqlab olaman. Background aniqlab olishdan oldin birinchi unga margin berishim kerak. Keyin background qo'ysam ham bo'ladi. Yo'q, background. Hozir sizlarga ko'rinishi uchun background oddiy berib turay. O'z aslida ko'rgan bo'lsanglar hozir tushuntiraman. Background mana shu rangda tursin. Va mana bu narsa chiqdi, ko'rgan bo'lsanglar mana. Lekin bunda bosh kelib ocharib ketyapti, keyin tepadan pastdan ham tepadan 50 piksel bo'lyapti. Ikki chekkadan bermayman. Pastdan beraman bu yerda. Очистить. Это pastdan 30 chiqsa kerak. 30. Xo'p, bu yerda margin beraman. Birinchi margin tepadan 50 piksel, 0 10, past 30 piksel bo'lsin, chap 0. Mana orasi ochildi. Endi bu ocharib turib, yana bo'lib turib, keyin yana ocharib yo'qolib ketyapti, to'g'rimi? Xuddi shu sabab men backgroundni oddiy berib qo'ymayman-da. Backgroundni men beraman linear gradient orqali beraman. Bu yerda background bo'lsin linear gradient bo'lyapti.
va e'tibor bergan bo'lsanglar, pipetga yordamida aniqlab olay rangini. Ctrl C qildim. Va chap tarafga ketyapti. Ya'ni chap tarafdan boshlab ochilishni boshlayapti. To left deyman shu yerda. Va mana bu rangni qo'yaman. Ctrl plus S. Bu hozir buni qilsam ham bo'lmaydi. Yo'qolib qoldi. Sababi bu yerda men hozir linear gradient to left qilib turib, ikkita emas, 3 ta berishim kerak. Ya'ni birinchisi mana bu bo'ldi. Shundan ko'paytirib yuboraman bu yerga. Va bu yerda bu ikkovi boshlanishini men tushirib qo'yaman. Eng oxiriga. Xo'p, o'rtaga kelganda yana mana bo'lyapti, oxiriga kelganda yo'qolib ketyapti. Mana buni ham tushirib qo'yaman. Ctrl plus S. Aha, bir yo'l tushirib olibman. Sal ochib qo'yaman. Mana ko'rgan bo'lsanglar, mana bunday bo'lyapti. Yoki bo'lmasam bir yo'l tushirib qo'ysam ham bo'laveradi. Ctrl plus S bo'ldi. Mana ko'rgan bo'lsanglar, ochilib turib yana shunday holatga kelyapti. Bu bitta yo'li edi. Endi buni yana bitta yo'li bor. Bularni hozir yozgan kodim bekor ketmasin. Shu sababdan buni kommentga olib qo'yaman. Ya'ni bunday belgilayman. Ctrl Shift D qilib qo'yaman. Ctrl Shift slash qilaman. Mana bunday bo'lib kommentga olindi. Yana bitta yo'li bor. Unga biz mana bunaqa div ochib o'tirmaymizda. Bizda hozir nimadan keyin kelyapti? Bu P elementidan keyin kelyapti, to'g'rimi? P elementidan keyin kelganini sababi uchun, ya'ni P dan keyin kelayotgani uchun men mana shunga after berib yuboraman. Ctrl C. Ya'ni P after qilib yuboraman va barcha yozgan kodlarimni shunga bersam ham bo'ladi. Ctrl V after bo'lsin bu yerda content deb olaman. Ya'ni alohida bitta narsa hosil bo'lyapti. Ikkita bunday olaman. Xo'sh, keyingisi display block olaman, ketib qolmasligi uchun. Aynan mana shuning ichida bo'lgani uchun. Width 100% bo'lyapti bunda. Width 100%. Keyingi qiladiganim bu albatta Ctrl plus S. Mana bularni ko'chirib olsam bo'ladi. Ctrl C, Ctrl V. Va mana ko'rganlaringiz endi hammasiga qo'yildi. E'tibor bergan bo'lsanglar. Ko'proq mana shu yo'li oson, ya'ni div berib chiqmaysiz har bittasini orasiga. Bitta P dan keyin after berib qo'yasiz, bo'ldi, hammasiga ishlaydi. Mana buni o'chirib olaman. Ctrl plus S. Aynan mana shu qulayroq after berish. Agar siz buni P dan oldin berib olmoqchi bo'lsangiz, mana bu after o'rniga before yozib qo'ysangiz bo'ldi. Xo'p, endi men mana bular to'g'rilab olaman. Ya'ni keyingi to'g'rilaydigani mana bu silka bo'lyapti, keyin mana bular tushib ketib qolyapti pastga. Shu sababdan birinchi bularda offshi iconga text align berib yuborsam ham bo'ladi. Ctrl C, Ctrl V, block iconda mana shunisiga text align enter, Ctrl plus S. Mana bu narsalar pastga tushdi. Keyingi qiladigan narsam xuddi shularni IMG orqali marginga berib yuborsam ham bo'lar ekan. Mana bu yerda ko'rgan bo'lsanglar joy yo'q menda, bunda joy bor.
Shu sababdan img ga berib yuborsam ham bo'ladi. Lineyka olaman. Yigirma to'rt piksel. Main kelyapti, icon block. Icon kelyapti, icon ga img kelyapti. Margin beraman. Bottom. 24 piksel chiqdi. Mana bu ham surildi, endi mana buni to'g'rilab olsam ham bo'ladi. Hop, main block icon. Aynan mana shu narsa. Voy. Kelyapti, aynan tilka kelyapti. Background deyman. Background ham hozirgi ishlatgan rangimiz oranjoviy. Pipetga yordamida olaman. Ctrl C qildim. Va pipetga olgan rangimni qo'yib qo'ydim shu yerga. Font size. Font size ni o'lchab olsam bo'ladi. On 16 piksel, rangi oq. Color oq bo'lsin. Mana bu berildi. Endi men unga padding berib olsam ham bo'ladi. Hop, lineyka. Tepadan bo'lyapti menda. o'n 14 piksel. Pastdan bo'lyapti. 10 piksel bo'lsa ham bo'ladi. Chekkadan bo'lyapti. Agdeta 50 piksel. Chap tarafdan ham bo'lyapti 50 piksel. Hop, padding. Tepadan chiqdi 15. Chekkadan 50, pastdan 10, chap tarafdan 50 piksel. Mana bu narsa bo'ldi. Ikkinchisi men endi hoverni to'g'rilayman. Ctrl C, Ctrl V. Hover bo'lsa. Backgroundni hover qo'yib qo'ysam, o'zim qo'yib beraman hoverda. Misol uchun hozirgi qo'ygan rangimizdan ozgina ochartirib qo'ysam, chiroyliroq chiqadi. Mana shunday qilamiz. Keyingisi colorni ham jinni ochroq bo'lsa, bunday yaxshiroq bo'ladi. Mana transition berib olsam 0.5 sekund. Mana ko'rganlaringiz mana shunday holatda bo'ldi. Xo'p, box shadow berib yuborsam ham bo'ladi bunga, hoverga. Box shadow 0.20 piksel bo'lsa blurligi kelgan. Mana bunaqa bo'lsa ham bo'ladi. Ko'raringiz. Mana box shadow qo'ygan bo'lsa chiqyapti. Hop, endi men mana bu yordamida shuni to'g'rilasam ham bo'ladi.
Ya'ni mana bu yerda padding berib yuboraman. Hozir ya'ni mana bu p da ko'rgan bo'lsanglar. Padding beraman. Shtobi bo'lsin menda mana bu narsalar har xil bo'lib ketib qoldi. Chunki mana bu anaqa nomi uzun bo'lib ketib qoldi. Shu sababdan padding berib yuboraman. Tepa past 0 bo'lsin u, ikki o'chakasi где-то 30 piksel bo'lsin. Ya'ni ikki o'chakadan sal kengroq beryapman. Va mana ko'rgan bo'lsanglar, sal tekislandi. Yana ozgina bersam, normaliy holatga keladi. 35 piksel berib qo'yaman. Va mana. Vроде normaliy bo'ldi. Va mana bugungi darsni normaliy holatga keltirdik. Ancha narsa o'rgandik. Bugungi yangilik bo'ldi sizlarga. Adashmasam ko'pgina narsa. Bugungi qilgan maketimizni, qilgan ishlar yoqqan bo'lsa, albatta xursandmiz. O'zingizlar yaxshilab o'rganishga harakat qilinglar va maketni o'zingizlar ham yig'ib ko'rishga harakat qilinglar boshqacharoq shaklda. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.